Salom, aziz vatandoshlarim. Umidga saatman bo'lsanglar. Shunda ko'rib o'tadilar, buruj juma. Men studium professor G'ulom Muhammad Maymanagaga Xolidjon yoniga borman. Ahmad Xolidjon aka Federatsiya futbol viloyati Faryоб va studium professor G'ulom Muhammad Maymanaga hamkor. Meni otim Ahmad Xolid, Oladi Muhammad Ismoil. Men ana shu zinalarni siparaman. Mana shu federatsiyaga to'p kelsa, to'plarni olib kelaman. Nimalarga, uvoqlarga to'p kelsa, to'plarni olib kelaman. Federatsiyaga ko'mak qilaman. Najibboyman, birga ko'mak qilaman. Xolidjon, qancha vaqt bo'ladi Federatsiya futbol Faryоб va studium professor G'ulom Muhammad Maymanaga o'tib bordi? To shuru bo'lgandan beri. Hozirgilarga va mardumga aytilayotgan emas, zinalarga o'tirib chaqarlar. Futbol saylini qiladilar. Tuxumni nima bo'lsin, nimalar, laylilarni kasabotdoniga taylasalar. O'zlari aytganday, shu hozir ko'rib to'xtabsizlar. Sakkulyo yo ham zinahoy studium professor G'ulom Muhammad Maymanagini supurib to'xtatdilar. Sizlar, azizlar, futbol bozisini sayliga kelasizlar studiumga va lutfan bandani xohishi va riyosati Shorvonli shahri Maymana va Federatsiya futboli viloyati Faryobda xohishga sizlar, azizlar, bo'talhoy ob madaniy, plastiklar, qutihoy nushoba, bularni satli zuboladoniga tayyorlanglar. Har joy studiumga, har joy bu parki shahardoriga va parki shahri Maymanaga sadloy zubola bor. Hamchunin dohili maydonga Bozrahkandoy kimdiyoniga ham sadloy zubola bor. Xolidjon aka Federatsiya futbol studium professor G'ulom Muhammad Maymanagi va Najba Bavizi hamkori va bular beduni hech muzdi, beduni daryofti hech puli, hech huquqi zinalarni ro'zهای juma supuradilar va qabl az bozi plastik va qutilarni maydoni futboldan terib oladilar va sadloy zubolaga tayyorlaydilar. To shu studium bu siz zinalarni shundoq ko'rib to'xtasizlar, sutra safo bo'lsa. Satman sarhol bo'linglar, lutfan nazofati rioyat qilinglar.